بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز يرتاشلار محترم ريغستان تيليكانالي مخلصلاري. بugün فرزند تربیاسیدن کیگن جایمیز بالالارنی اویناشیگا قویب بیرین فقط فایدالی اوینلار بولسون دیگن موضوع. بالالارنی ایلک بالالیک چاغیدن qaraydigan bo'lsak, ular ser harakat, tinmas o'yin qaroqligi bilan ajralib turadi. Asli bola agar bir harakat qilmasdan ozgina vaqt turib qoladigan bo'lsa, nima bo'ldi ekan deb turib hayron qolamiz. Haqiqatda shunday. Bolalar chunki doim harakat qilib turadi. Jim bo'lib qolsa, u qani, bu qani deb so'rab qolamiz. Yo uxlayotgan bo'ladi, yo boshqaqa ketgan bo'ladi. Chunki bolalarni harakatchan ekanligidan bir kunda yoningizga necha marta aylanib, necha marta ketishligini agar hisoblaydigan bo'lsangiz, hisoblab charchab qolasiz. Bu narsa bolalarga kerak bo'lgan va Alloh subhanahu va taolo tomonidan qo'yilgan bir fitratdir. Chunki bola harakat qilgan sari bu yangi olam chunki u uchun. Butunlay yangi olam. Bu har bir qilgan harakatida yiqilib tushadigan bo'lsa, yiqilishlik tajribasini oladi. Bir narsani ustiga chiqadigan bo'lsa, o'shani ustida turish qanday ekan? Yoki o'sha yerda bir narsa ko'rib qoladigan bo'lsa, ushlab ko'rishlikka, hatto kichkina bola, 1 yosh, 2 yosh bolalar qo'liga tushgan narsani og'ziga olib borib solishlikka o'rganadiki, chunki ularda asosiy ishni bajaradigan narsa og'zi hisoblanadi. O'sha og'ziga olib borib turib, o'shani bir og'ziga hisob ko'radiki, uni qattiqligi, yumshoqligi, ta'mi, hamma narsasini og'zi bilan his qiladi. Mana bu narsalar Alloh subhanahu va taolo tomonidan bizga berilgan eng katta ne'matlardan bittasi. Bu narsa bilan bolalar o'zlariga tajriba qozonadi. Kelajak hayotiga, jismoniy rivojlanishiga ham, aqliy rivojlanishiga ham bu katta ta'sir qiladi. Shuning uchun bolalarni o'zlari kam harakat bo'lishligi yo bo'lmasam ota-onasi tomonidan harakat qildirishligiga, ko'p harakat qilayotgan, to'polon qilyapsan deb bosim o'tkazib turib, ularni harakatini cheklashlikda ertaga o'shalarni kam harakat bo'lib qolishligi bu narsa patologiyaga olib keladi. Bu narsa kasalliklarga olib keladi. Bolam nimjon bo'lishligi, shamol o'tib ketsa ham yonidan shamollab qolishligiga sabab bo'ladigan aqliy norasoliklarga olib keladi. Shuning uchun, demak, bolalarni qo'yib berish kerakki, o'ynasin. Faqat bitta narsaga urg'u beraman, bitta narsaga qarashligimiz kerakki, u ham bo'lsa noto'g'ri ishlarni, nojo'ya ishlarni qilishligidan biz qo'y buni qilma, qo'y uni qilma deb turishligimiz kerak. Bu degani boyagini qiladigan bo'lsa, ushlab turib ta'zirim berishlik, odobim berishlik degan narsa emas. Ya'ni o'sha narsani qilmasligini biz ta'minlashligimiz kerak. Lekin bola o'ynasin. Buning uchun biz imkoniyat yaratib berishligimiz kerak. Turli xil o'yinchoqlar olib berib, qurib buzadigan qiz bolalar bo'ladigan bo'lsa, qo'g'irchoqlar o'ynashiga izin berishligimiz kerak. Ya'ni to'g'ri islomda rasm chizishlik, ya'ni jonli narsani rasm chizishlik yoki haykal yasashlik islomda qaytarilgan amallardan. Lekin islomni hukmlarini hammaga qo'llashlik degan narsa ba'zilar bilmasdan shunday qiladi. Lekin unday emas. Islomda ham yosh bolalarga jonli narsani o'yinchoqlarini o'ynashlikka ham ruxsat bor. Bunga misol Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oilalari Oyisha onamiz roziyallohu anha. Oyisha onamiz yosh bo'lganlar. Turmushga chiqqan paytlarida 9 yosh, lekin balog'at ketgan bo'lgan. Lekin yosh jihatdan hali 9 yosh bolani tasavvur qiling, 9 yosh bola. O'shanda ham eski uyda o'ynab turadigan narsalarni ko'tarib kelganligini aytadi. O'shalar ichida qanotli ot ham borligini ko'rganligini va o'shanga o'xshagan boshqa narsalar bo'lganligi rivoyatlari payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam dek zot, ya'ni shariatni bevosita Alloh subhanahu taolodan olib kelgan kishi mana bu narsaga ruxsat berib turgan bo'lsa, qolganlar ham o'shanday muomala qilishligimiz kerak bo'ladi. Yoki ba'zi sahobalar qushlar o'ynagan, qushchalar, yosh bolalar qafasda qushchalari bo'lgan. Masalan, Anas roziyallohu anhuni Umayr degan ukasi bo'ladi. Bir kuni o'shani qushchasi o'lib qoladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni bir shunchalik darajada yosh bolani ko'nglini olishlikka ham e'tibor berganligini ko'radigan bo'lsak, hayratda qolamiz. Butun islom ummatini, o'sha paytdagi islom davlatini boshlig'i, rahbari bo'lgan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'sha yosh bolaga ham e'tiborini ajratyapti, vaqtini ayiryapti o'shanga. Boyagi bolachani ko'rgan paytda, "Ey Aba Umayr, ma fa'ala nughayr?" Ey Abu Umayr, qushchaga nima bo'ldi deb turib boyagini o'tiyapti.
Ya'ni mana shunga o'xshagan rivoyatlar ko'rsatadiki, demak, bolalarga boshqa bir tanovlarni qo'yib berishligimiz ularda ham ongini, aqlan rivojlanishligini, ham jismonan rivojlanishligini va kelajakka tajriba qozonishligiga katta rol o'ynaydi bu narsa. Shuning uchun bu narsani, demak, biz e'tibordan qochirishimiz kerak emas ekan. Hatto payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yosh bolalarga shunaqa e'tibor berardilarki, kichkina bolalarga, hatto namozda bo'lgan paytlarda ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir kuni qizcha bo'lgan paytda Umomani, Osni qizi Umoma, ya'ni nevaralar ko'tarib keldilar. Jamoat namoziga, ya'ni alohida nafil namoz o'qiyotganda degan narsa emas. Jamoat namozida imom bo'lib turgan holatlarda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bolani qo'ynlariga olib turib namoz o'qib berdilar. Rukuga borayotgan paytda pastga qo'yadi, sajdadan turib ketayotgan paytda qaytadan yana qo'liga oladi. Mana shu tarzda o'qidilar namozni. Qarang, namozda mana shunday holat bo'ldi. Yoki boshqa bir holatni misol qilaylik. Bir kuni Hasan yoki Husayn nevaralardan bittasini payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zlari bilan yetirib kirdi masjidga. Jamoat namozi edi. Yosh bola, 3 yoshdir balki, 4 yoshdir, balki 2 yoshdir, ya'ni shu atrofdagi kichkina bolacha. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam namoz o'qidilar. Bitta sajdasida uzoq qolib ketdilar dedi. Nashr rivoyatni qilgan Abu Qatoda aytadiki, otam sajda turgan ekan, boshini ko'tarib qaradi dedi. Nima bo'ldi ekan deb turib. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sajdada, bola payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ustida. Yana tezda sajdaga qaytib borib oldim dedi. Ya'ni ba'zi amallarni sahobalar islomni avvalda bemalol qilishgan, ya'ni namozda ham, ya'ni sajdadan ko'tarib, boshini ko'tarib atrofga qarab turib, yana qaytadan sajdaga borib oladigan amallarni qilishgan. Namoz bitgandan keyin sahobalar so'rashdi payg'ambarimiz. Yo Rasululloh, bitta sajdangizda uzoq qolib ketdingiz. Biz o'yladikki, bir narsa bo'ldi-yu, yoki vahiy keldi shekilli deb o'yladik. Payg'ambarimiz aytdilarki, yo'q, bunisi ham bo'lmadi dedi. Shu meni nevaram ustimga chiqib olgandi, to ehtiyojini bitirib bo'lguncha uni bezovta qilgim kelmadi. Mana payg'ambar sallallohu alayhi vasallam namozda turganlarda, hatto namozni eng asosiy rukni bo'lgan xushu, xushuga zid bo'lgan narsani, hatto bola ustida turibdi, xayol bunda bo'ladi, bolada bo'ladi. O'shanday holatda ham buni tanladilarki, buni ulamolar aytishadiki, bunda bolaga bo'lgan e'tiborni qanchalik ulug' martabaga ega ekanligini ko'rsatadi bu narsaki, hatto namozdagi xushu bilan yonma-yon kelib qolgan paytda ikkalasi bu xushuni ustidan kechib turib, bolani ko'yniga qaraldi deb aytishadi. Yoki ikkinchi fikrga ko'ra, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu narsani joiz ekanligini ko'rsatib qo'yishlik uchun, ya'ni ummatiga o'sha kun dars bo'lishlik uchun shunday qildi deb aytishadi. Endi hozirgi kunimizga misol qilaylik. Masalan, shahar hayoti. Qishloq hayotida ko'p muammo bo'lmaydi, chunki bolalar yetarlicha joy bor. Chiqib o'ynaydi, moltayda yuguradi, agaratda yuguradi, qo'ni-qo'shnida o'ynaydi, ko'chalar to'la, joy keng. Shahar hayoti bo'ladigan bo'lsa, shahar hayotida ba'zi bir cheklanishliklar bor harakatda. Bola aksariyat vaqtini ko'p qavatli uylarda o'tkazadi. To'g'ri, ular ham hovliga tushadi-yu, lekin hovlida yetarlicha ularni qondiradigan darajada, bemalol yugurib, xohlagan ishini qiladigan darajada imkoniyatlar yo'q. Bu tarafdan qishloqdagi bolalarni shahardagi bolalarga nisbatan ustun taraflari va omadli taraflari bor. Chunki qishloqdagi bolalar ko'proq tajriba qozonadi, ko'proq tajriba orttiradi va ularni tillari shahardagilarga nisbatan ko'proq rivojlangan bo'ladi. Sababi, chunki ular ko'p narsa bilan qarshilashadi. Ko'p narsalarni o'rganadi ular, qishloqdagi bolalar. Shahardagi bolalar ma'lum bir doirada qolgan bo'ladi, o'sha doiradagina ular harakat qiladi. Ya'ni demoqchi bo'lganim, hozir misolni keltirmoqchi bo'lgan joyga olib kelyapman. Ko'p qavatli uylarda bir ust qavatda agar yosh bolasi bor, birisi bo'ladigan bo'lsa, pastdagi qavatdagi insonlar bir pastda jazavasi qo'zib ketadi. Qo'liga biron bir shvabrami, biron bir narsani olib turib, patolog turadi, yo'lmasam batareyani uradi, tepaga eshitilsin, jim bo'linglar degan anovni beradi bu. Jim bo'lavermasa bolalar borib turib, zvonogini bosib turib, chaqirib turib, bolangni tinch qilasanmi yo'qmi deyishadi. Ya'ni bu narsa bolalarni bemalol bo'lishligini yoki bolalarni o'yinlariga xalaqit berishlik yoki bir pastda jazavasi qo'zib ketishlik, bu narsa bolalarni harakatini cheklab qo'yishlik. Buni eshitgan ota-ona nima qiladi? Bolasiga bosim o'tkazadi. Jim o'tir, qimirlamay o'tir deb turib anov qiladi. Seni deb turib, mana bundan gap eshitdik, qimirlama, ana uj taqqillatib boshladi yana deb turib, bolasini bir joyda olib o'tirishlikka va bir joyda o'tirgan bola endi boyagi harakatlari bo'lmagandan keyin bolani har tomonlama rivojlanishdan orqada qolishligiga yoki ruhiy psixologik bir o'zgarishlarga kelishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun pastdagi qo'shnilarimiz ham, tepadagi qo'shnilarimiz ham
Demak, bu narsani agarchi o'zini bolasi bo'lmagan taqdirda ham ertaga mana shular bizning farzandlarimiz. Ertaga yurtimizni obod qiladigan, millatimizni obod qiladigan yaxshi-yaxshi mutaxassislar chiqishiga sabab bo'ladigan kishilar o'sha bolalar. Demak, ularga ham biz erkin bo'lishimiz kerakki, buni o'rnagini payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan olamiz. Anas radhiyallohu anhu aytib beradi. Anas radhiyallohu anhu yosh sahobalardan biri. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Madinaga kelganlarida onasi Anasni yetalab kelib, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning xizmatini qilsin deb turib tashab ketadi. Hamma sog'ab kelgan paytda Anas radhiyallohu anhuni onasi payg'ambarimizga mana shu bola sizda xizmatingizda qilsin deb turib xizmatiga tashab ketadi. Anas radhiyallohu anhu payg'ambarimizning xodimlari nomini olgan sahoba. Ya'ni doim xizmatini qilib yurgan yosh bola bo'lganligi uchun. Anas radhiyallohu anhu aytib beradi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir ish bilan jo'natdi meni dedi. Choshqoq payti eng jazirama issiq payti bo'ladi. Arabiston bilamiz endi. O'sha paytlarda o'yladimki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dam olyapti deb o'yladim. Va borib qarasam, bolalar o'ynab yotibdi. Bolalarning o'yiniga tomosha qilib qolib ketdim dedi. Keyin bir payt qarasam, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam orqamda turibdi. Bolalarni o'ynayotganini ko'rib turib, bolalarga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam assalomu alaykum deb salom berdi bolalarga. Bolalar alik olishdi va menga aytdiki, "Bor, falonchi yumushimni qilib kelgan, falonchi ishni qilib kelding" deb turib, meni ishga jo'natdi. Men borib turib, o'sha ishni qilib qaytib kelganimcha payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mana yerda o'sha yerdagi soyada o'tirib, bolalarning o'yinini tomosha qilib turdi. Ikki olam sarvari payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'ynab turgan bolalarni quvvormadi. Ba'zi birlar qilayotganga o'xshab turib, o'shalarni tomosha qilib kelganda yosh bolalarga salom berib o'tirib, hatto xizmatchilari Anas borib keladigan joyga borib kelguncha bolalarni o'yin tomosha qilib turdi. Mana bu katta xulq. Bu narsa bolalarni o'yiniga imkonlar yaratib berishlik, ularni ongini, jismoniy rivojlanishini saqlaydigan, ta'minlab beradigan narsa bo'lganligi uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam rahmatan lil alamin, olamlarga rahmat bo'lib kelgan zot mana shunday muomala qildilar. Mana bu holatdan o'zimizga xulosa chiqarishligimiz va dars olishligimiz kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bizga va sizlarga farzandlarimizni chiroyli tarbiya qilishligimizda o'zi yordam bersin. Va axiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.